Assalomu alaykum kanal muxlislari. Bugun sizlar bilan birgalikda zebra pirogini tayyorlaymiz. Buning uchun bizga 4 ta yirik tuxum kerak bo'ladi. Hozirgina xolodilnikdan olganman. Oqini sarig'idan ajratib olamiz. Albatta, tuxumni eng yirigini ishlatamiz. Bozorni oldi tuxumini olamiz. Tuxumni sarig'ini chetga qo'yib turamiz. Oqiga bir chimdim tuz sepamiz. Mikser yordamida ko'pirtirishni boshlaymiz. Mikser qilayotganimizda past tezlikda boshlaymiz, keyin yuqori tezlikkacha olib chiqamiz. Yirik ko'piklar ketib, mayda ko'piklar qolgandan keyin shakar solishni boshlaymiz. Bizaga 250 gram shakar kerak bo'ladi. Shakarni oz-ozdan solamiz, ya'ni bo'lib solib ko'pirtirishni davom ettiramiz. Shakar tugagandan keyin bezak holatiga keladi, ana shunda mikserlashni to'xtatamiz. Hozir esa tuxumni sarig'ini aralashtirib olamiz. Bundan tashqari bizaga sut hamda yog' kerak bo'ladi. 125 ml yog', 125 ml sut quyamiz. Men ishlatayotgan stakan 125 ml. Mana endi hammasini yaxshilab aralashtirib olamiz. Bitta massa bo'lgandan keyin aralashtirishni to'xtatamiz. Mana o'zingizlar ko'rib turibsizlar, ko'p vaqtni olmaydi. Ozgina mikserlab olamiz, bo'ldi. Tuxumni oqidan tayyorlab olgan bezagimizga baking powder solamiz. Bu pishiriq kukuni deyman, doimman. Pishiriq kukuni nima deb so'raysizlar? Kabartma solinglar, razrihlitel solinglar. Kimda baking powder bo'lsa, baking powder solinglar. 2 choy qoshiqda solamiz, ohista aralashtiramiz. Pishiriq kukuni tuxum bezesi bilan protsessga kirishib turguncha tuxumni sarig'ini quyamiz. Sut, yog' aralashmasini. Idishimizni yaxshilab sidirib olamiz. Bu idishimiz hozir bizga kerak bo'ladi, chunki oxirida xamirni ikkiga bo'lib olamiz. Tegi bilan ohista 1-2 aralashtirib olamiz. Hozir bizga 2 stakan un kerak bo'ladi. Unni yarim stakandan solib, elakdan o'tkazib aralashtiramiz. Xohlasanglar 2 stakanni bir yo'la solib mikserlab olishinglar ham mumkin, lekin unda pirog o'tirib qoladi. Pirog o'tirmasligi uchun yarim stakandan solib, elakdan o'tkazib, ehtiyot qilib aralashtiramiz. Mana shu texnikaga e'tibor bersanglar, piroglar baland ishib chiqadi. Men sizlarga hozir majburman hammasini ko'rsatib berishga. Yarim stakandan 4 marta solganimni ko'rsatib berishim kerak. Ko'rsatmasam kommentariyada yozishadi. Siz 2 stakan dedingiz, hammasini solmadingiz deb. Agar mana bunaqa ko'rsatsam, ko'p gapirdingiz, ko'p tushuntirdingiz, ko'p vaqtni oldingiz deb yozishadi. Xullas, hammani ko'nglini birdek olish juda ham qiyin narsa. 4 stakanni bo'lib solib, aralashtirib, avaylab aralashtiramiz. Shu uni qolmasligi uchun harakat qilinglar. Men aralashtirayotgandek aralashtiringlar. Yoni bilan, tegi bilan aylantirib aralashtiramiz. Shunda bilasizlarmi, xamir ham o'tirib qolmaydi, suyilib ketmaydi. Mana bunaqa quyuqqina bo'lib turadi. Xamir tayyor bo'ldi, 2 ga bo'lib olamiz. Men tarozda o'lchab xamirlarni sovutganim uchun ozginadan solib xamirni tenglashtiryapman. Zebra pirogi bo'lgandan keyin xamirni yarmi qora, yarmi oq bo'ladi. Hozir yarim xamirga 1 osh qoshiqda sut solamiz, 1 osh qoshiqda kakao poroshogidan solamiz. Aralashtirib olamiz. Aralashtirganimizdan keyin kakao solamiz. Kakao poroshogini albatta sitadan yoki elakchadan o'tkazib olishimiz kerak. Yaxshilab aralashtirib olamiz. Kakaoli xamir ham tayyor bo'ldi. Hozir bizga dumaloq qolip kerak bo'ladi. Dumaloq qolipni tagiga pergament qog'oz solganman. Chetlarini yog'lab olamiz. Faqat qolipni chetini yog'laymiz, pergament qog'ozga shart emas yog'. Katta qoshiqda quyishni boshlaymiz. Birinchi oqidan 1 osh qoshiqda quyamiz, so'ngra kakaoli xamirdan 1 osh qoshiq quyamiz. Shu tarzda ketma-ketlikda davom ettirib boramiz. Agar kichkina cho'mich bo'lsa, ikkita bir xil kichkina cho'michda quysanglar ham bo'ladi. Menda cho'michlar bir xil bo'lmaganligi sababli osh qoshiqda quydim. Mana ko'ryapsizlarmi, qoshiqdan xamir tushishi ham qiyin bo'lyapti. Aytmoqchimanki, xamir suyilib ketmagan. Pirog ham mana suyilib oqib ketib qolmayapti, joyida turibdi. Qoshiq yordamida bundoq yoyib yoryapman.
Mana shundan bilib olsanglar bo'ladi, xamiri o'zi etib turadi pirogilarni yaxshi chiqishini. Shuning uchun men doim aytaman, texnikaga e'tibor beringlar, texnikasiga e'tibor beringlar deb. Pirog, biskvit, kekslarni yaxshi chiqishini xohlasanglar, albatta texnikasiga e'tibor beramiz. Hatto men keks pishgandan keyin ham qolipda 10 minut tursin deyman. Ana shu texnikaga ham e'tibor bersanglar, tegi bilan butunlay chiqadi. Ba'zida kekslar chiqmay qoladi. Lekin uni ham vaqt soati bor. Xamirni quyayotganinglarda diqqat bilan qarab quyasizlar. Mana atroflari chiroyli chiziq bo'lishni boshlagandan keyin qarab tursanglar, asabiylar ham tinchlanadi. Agar mehr bilan bajarayotgan bo'lsangiz. Men ishlatayotgan qolipni razmeri, ya'ni diametri 21 sm. Agar iloji bo'lsa, bundan kattaroq qolip ishlatinglar, 24 sm. Bu qolipda pirogim ishib baland chiqdi. O'zi xamir ham yaxshi bo'ldi, shuning uchun ham baland chiqdi. Lekin piroglar sal pastroq bo'lsa yaxshiroq bo'ladi. Xamirni hammasini quyib oldim, tomchisigacha quydim. Hozir esa ko'rib turganinglardek cho'p bilan chizib chiqamiz. Har chiziq yurg'izganinglarda cho'pni uchini artib olinglar. Mana shu paytda duxovkani yoqamiz 170-180 gradusga. Mana yuzidagi gulini qarang, qanaqa chiroyli chiqdi. Pirogimizni 40-50 minut pishiramiz. Mana duxovkamda 50 minutda pishib chiqdi, sababi pirogim baland chiqdi, ham qolipim torroq edi. Pirogni sovutib qo'yamiz, sovigandan keyin kesishga o'tamiz, qolipidan ajratib olib. Yana bir bor eslatib o'taman, qolipni diametri 21 sm, iloji bo'lsa 24 sm-likni ishlatinglar. Baland chiqqanini ko'ryapsizlarmi? Juda ham chiroyli, yumshoq chiqdi. Hozir mana kesib ko'rsataman, kesilishini ham ko'ryapsizlarmi? Qanaqa yumshoqligi bilinib turibdi. Hozir bo'lagini ko'rsataman. Men xamirni teng bo'lganim uchun kakaoli tomoni ko'proq chiqibdi, ko'ryapsizlarmi? Shuning uchun oqrog'i ko'p bo'lishini xohlasanglar, sal kakaolidan oqrog'ini, ya'ni xamirni ko'proq olinglar. Bu pirogim aniqrog'i mramorniy pirog bo'pti. Bo'lagini yaqin olib kelib ko'rsataman, mana ko'ringlar. Juda ham yumshoq chiqqan, mazali chiqqan, choylar bilan ichishga juda ham zo'r, qulay, yumshoq pirog. Albatta tayyorlab ko'ringlar. Hozir bo'lib oralarini ko'rsataman. Demak, hozirgina aytganimdek, zebra pirog emas, mramorniy pirog bo'pti, ko'proq. Mana bu bo'lganimda zebraga o'xshab turibdi. Yumshoqligini ko'rdinglarmi? Bu pirogni tayyorlab ko'rmasanglar bo'lmaydi. Albatta tayyorlab ko'ringlar. Shunday qilib azizlar, keyingi videolarimda g'oyibona ko'rishguncha Allohga omonat bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling.